Siz orzu qilgan Xonsaroy Okean loyihasida ikki xonali xonadonimizni sizlarga taqdim etamiz. Turar joy majmuasini hududiga to'xtaladigan bo'lsak, qadrli do'stlar, juda ham go'zal qilib компактный masjidimizni ham barpo etib qo'yishgan va undan tashqari детская площадка, подземная va надземная парковка larimiz ham mavjud. Bu manzarani qaranglar, o'rtoqlar, как на ладони. Shahar shundoq kaftilida ko'rinib turadi. Teleminoramiz, Nesmanlar, barcha qulayliklar. Bu yoqda Turkiston mehmonxonamiz, Mega Planet. Uch qahramon bozorini labida joylashgan Okean loyihamiz Xonsaroy жилой kompleksimizda ikki xonali xonadonimiz sotuvga qo'yilyapti, qadrli do'stlar. 50,5 kvadratdan iborat. Sizlarga qisqacha aytib o'tib ketamiz. Счетчик lar qo'yilgan, bu yoqda oshxona belgilangan o'zi, o'rtoqlar, санузел larimiz раздельный планировка da qilingan. Kirib kelaverishimizda navbatdagi xonamiz yotoqxona uchun mo'ljallangan, eng zo'r фишка lardan biri balkonimizga uchala xonadan выход imiz mavjud. Bu yoqda гостиный xonamiz. Balkonimiz ham kichkinagina, компактный qilinmagan, terrasa formatida qilingan, qadrli do'stlar. Narxiga to'xtaladigan bo'lsa, вообще shokolad, 59 ming AQSh dollari belgilandi. Sunnatga muvofiq kelishiladigan joyi bor. Bizga layk va подписка bosish esingizdan chiqmasin.